Abrojon, 30 talik pachkani ochamiz. Tars, tars, tars. Arzonish tog'iga o'xshab bittana like bosinglar. Havas qilgan hamkasblarimiz tan joni sog' bo'lsin. Hamma ishiga Alloh barakasini bersin. Qani ochdik pachkani. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun hurmatli tomoshabinlar, haftaning chorshanba kuni, 1-may sanasi 2024-yil, Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Mozortolda Ulug'bek akamizlar fermalaridamiz. E'tiborlariga hurmatli tomoshabinlar, bugungi videomizda simental bazm bo'ladi. Bir 30 ga yaqin simentallar kelgan. Hammasini chiroyli qilib narx-navosini yoritib beramiz. Videolarimizga hurmatli tomoshabinlar, befarq bo'lmasdan ekraningizda o'ng tomonda turgan tugmacha bor. Mana shunaqa tugmacha bo'ladi. Bitta bosib qo'ysalaring, like tugmachasi bo'ladi bu. Sizlardan pul olmaydi akalar, bitta bosasizlar, bizni qo'llab-quvvatlab turgan bo'lasizlar, bo'ldi. Ko'pchilik akalarimiz bilishmayapti, mana shunaqa tugmachani bitta ezib qo'yinglar. Ekranda mana bu o'ng tomonda mana shu yerda, hurmatli tomoshabinlar, ko'pchilik podpisatsiyani ham bilmaydi. Mana shu yerda qora yozuvda podpisatsiya deb qo'yadi. Bitta ezib qo'ysangiz, bizga obuna bo'lasiz va har kuni chiqarib borayotgan videolarimiz birinchilardan bo'lib kuzatib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Akalar, xudo xohlasa simentallarni fermalarga olaman degan akalarimizga jo haligi birinchi, ikkinchi qorin mollar bor. Tayyor tuqqani ham bor, yetuk bo'g'ozi ham bor. Hammasini narxi o'zi bilan, lekin tevarakka qaraganda xudo xohlasa narxlari ancha yo'lida bo'ladi. Videolarimizni oxirigacha ko'rishlarini tavsiya qilaman. Chunki hurmatli do'stlar, narxlar yo'lida. Yo'lida bo'lmasa Ulug'bek akamiz haftasiga 30 lab, 40 lab sigir sotmaydi. Xudo xohlasa savdogari ham, fermeri ham, dehqonlar ham kelib, shu yerdan olib baraka topib ketyapti shu paytgacha. Akalar, videorolikni boshlayveramiz. Ulug'bek akamiz xudo xohlasa chiroyli qilib bizga narxlarni yo'lida qilib gapirib tashlaydi. Assalomu alaykum. Salomat. Qalaysiz aka? Tepchamayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Bizni ko'rayotib turgan YouTube chorva ishqozlari, aka-uka, opa-singillar, hoji va hojonalar, tanjonlaringiz sog'mi? Ishlar bo'lyaptimi? Yaxshi ishlaymi? Salomat bo'linglar, charchamanglar. Bugungi videoda simentallar. Bugungi videoda simental bazm bo'ladi. Musofir akalarimizga qanaqa? Bizda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz, ularni hech qachon yoddan chiqarmaymiz. Doim ular uchun duoda bo'lamiz. Sizlar ham biz uchun duoda bo'linglar. Xudo xolasa Xudoga shukur, hammalarga rahmat, duoda bo'lib turibsizlar. Mana shunchalik ishimiz yuryapti, haftasiga 30 lab, 40 lab mol olib kelib sotyapmiz, yana olib kelyapmiz. Hammasi duo bilan. Hammasi duoda. Avvalo ota-onam sizlarni duolang. Birovni rozilligini olgan odamni ish yuraveradi. Albatta. Ulug'bek aka. Hammaga rozilikda. Bitta akam menga aytib qoldi, "Ja Ulug'bek musofirlarga qo'yiq salomni yo'llaydi. Musofirdan telefon qilsak, narxi raznisa qilarmi yo'qmi?" deyapti. Albatta raznisa qiladi. Qancha? Hali ham bitta sigir berganman, ichkarida turibdi. Abror akamiz Qo'qonlik akamizga tanjon sog' bo'lsin, musofirda turib, uydagilari kelib ko'rishib oldi, shuni telefonda baraka qildik. Musofirlarga arzon yuradi? Musofirdagilarga yo'lida qilamiz. Gap yo'q. 1 million so'm. Nimaga musofirdagilarga, beydagilarga emas, sizlarga ham yo'lida qilamiz. Gap yo'q. Lekin boshqa davlatda ishlab turib, ha, birovni qo'lida. Mana bunaqa stroykalarda endi bizni ishni bitirib, oxiri ishim o'tadimi ekan, o'tmaydimi ekan, oson emas, Abrorjon. Xavotirda deng. Xavotirda. Alloh rozi bo'lsin hammalaridan. Hammasini haloli bo'lsin. Bo'lsam videoni boshladik. Qani bitta omin qiling. Alloh hammaga ishiga baraka bersin. Duoda bo'lib turinglar, duo qilib turinglar. Allohu akbar. Boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Haloli bo'lsin. Bo'g'oz mana. Yeching. Qaysindan boshlaymiz aka? Simentallar akalar, Avstriyski, Germanskiylar, aksariyat bugun hozir biz Germanskiylar boyladik. Narxlar aytiladi, xudo xohlasa tevarakka solishtiraverasizlar akalar. Bejizga aytmadim. Bir ikkita kommentariyalar, sholi kurmaysiz bo'lmaydi-yu. Bo'lyapti. Ulug'bekda narx qimmatlashdi, u bu deyishyapti-yu. Akalar, o'z narx-navolarga ham taqqoslab olaveringlar. To'g'rimi Ulug'bek aka? Taqqoslab narx-navoni bemalol ko'rib olinglar. Mashallah, mana sigir, hurmatli do'stlar. Yerim boshlagan. Bitta xo'jalikni gullatadi. Albatta. Qo'yil. Shoh kudirilmagan variant, hurmatli do'stlar. Mana sherigi. Sherigini qarang, tayyor yonida bolasi bilan. Ulug'bek aka, necha kunligi qoldi buni? 20 kun. Ha, bir oy. 20 kun yoki bir oyda tug'adi. Xudo xolasa sezonda, yozda tug'ib beradi akalar, shuni hisobga olasizlar. Bugun 1-may sanasi bo'ladigan bo'lsa, bir oyni mo'ljallab olasizlar. Balkim 25-chi mayda tug'ib qo'yar so'nggi qo'ng'iroqqa. Birinchi iyun bolalar kuniga tug'ishi ham mumkin. Gap yo'q. Nasib bayramgacha. Xo'p. Mana
تیار تکم واریانت. تیار تکم واریانت. من چطور سوس کردم بتوان؟ یس یه گز سوس اولو این ایلاد چوک. یه پر. چوک میسله، هم پول میسله. خوب. من بالاس. بالاس خونه ازه. که لاسیم برای چک کردن آلو به کی بلرده؟ که لاسیم برای چک کردن. ماشاءالله. این خونه ازه. خورمان دوستان برای چک کرده. یاشیدن، زوردن. واقعا من دیگه این که لرمز بسیم اند. فیرمایم تلمیه ده خوچه الگیم خلاص قزقیو. کل دام اپارات ده فرقیو. فرقیو گه. بو نیست نیست کیم بول تو کانه یکی؟ ولی از خونه آجنت چه یکی؟ که دنبالش. از خونه آجنت چه؟ چونه؟ چکل دگیل لره. گوزن خالص ته هنات. آها. و بس برسوب که داد دملا کیم تیلا ویدیو کمیم بس. باره چه؟ باره چه کردیم؟ باره گه بازار. یه پیو. چکلیک بود ده بالا است. نیست از بیار ترپ ده. خوناچن از آن سطحی که بر یکی مدت که یاکن لاشت ده. آها چه جانوار یورچی؟ آقا سطحی از ده یکی مدت که یاکن سطح بیار ترپ که اینکه نه این مال کاره سه بیرو راه ده. باید اینگی چیه مال؟ بالا است خوناچن آلت ده نه حالا این برای داد خویی دیگه نداره. لوبه که؟ لوبه. از دیگه زن کالر گپ یک. شرین جای. کوچوزیان یاکتر میمیرد. دنیل دنیل وگانی یاکس. گپ ری. یکی اوج برجوید. 11 میلیون سومی برات یا. 25 تا. 25 میلیون. بیت داشتی چی دا؟ 10 تا پیچ. 10 تا پیچ وادی بولا خبرامس. وادی بولا به؟ برجوید گفته وادی بولا تاشکینگی چه خبرامس؟ اکنون این فقط وادی لیگلر گه که مال دیگه اینجا بوم است. این ده همه نرسیده نه از بله. لکن امکانات باره چه؟ سمرقان، سرخانداری، کشکداری، خارزم. نوایی خوراکل باستان بخارا نوایی خارزم سمرقند کلشیلی حالاته کی توره کشته دریا کی توره داره سرخانداری کلشیلی حالاته ها داره سه حالا لباس یه چی هم سرخانداری وگه چخرگیم بس یه پیو یه چی چی خیلی سند باشیم بس یا برکتار ارنترگه نهلانی توره اسم نه وام است بیتی بیت نهلانی تمنده بیت اکت یشته ترت ده هم دوستله این کلاس یعنی چطور ابراجام؟ این بالا اسبار آمده. بالا اسبار. یک گپیو. یه چیک با مثلا بالا اسبار لکور سات کویل. این کلا بالا اسبار اکنون آمده. بالا اسبار هست شما؟ آه؟ بالا سیو یا اون تازه گیرمانسکی. گیرمانسکی سویت. گیرمان سویت. آه، بنا سوال کسات کام بزو بوق پاگلرگه ساتر. آه، ادین نیوزه. یک گپیو. بته این کلا بزوق چه امر کنم؟ هوکس چه ما؟ نه واسه چه؟ نه واسه چه؟ یه پیو. اونو بالا از خانه؟ اونو بالا از من یانه ده. اتمن ده؟ کلی منه بالا از این کورساتیم؟ یه پیو. منه بالا از. او پیچات کی نه کن جانو وارد. ادینه بیت سوخ بزخ چه امباره کن کن. نه واسه چه اینگه تولگه؟ بو وزنی بالا از. هنگ شکل از سویت که. نه چی بالا از لو بیکی بنا؟ اکینچی بالا از. اکینچی بالا از نه واسه چه؟ بالا از نه واسه؟ بالا از. نه واسه کن؟ نه. Bu ağacın çay mı? Ek gel yok. Bunu kim bu ağacın? Bunlar ne işte den sütü var? Bunlar yeni 25 liraya sütü çıkıyor. Hazır çay 25 liraya sütü çıkıp durdu. Şimdi bu serçağı çıkı yaptı. Günden günü kuş yaptı. Günden tozla simenti alırken hurman dostlar. Görünler. Sütü bir edige var yani. Maşallah. Mənə bala çəhəs, xürmən dostlar. Şəlpən qulaq. Bunu acın məkən bunun balası. Sütü yönərişdə. 25 dədən sütü var bula, oğlu bəkə. Gələsin yəm. Həli qoşuladı, o... En 25 dədən geçir, həli çərçağ oğlanda. Hı. Getdi bir həli günü videomuzda. Hı. Çıxan sərim ola açılar. Açılır oraya da. Bunu ki, xürmən dostlar, gibrit. Bunu ki... Bunu ki toza. İkiləsin yəm, ikinci qarın gəkələr. Nərə gəsin yəm, şu 25 dədən sütü bara. Lübeyke? 25 deden ya, hazırçıda şu atrafı da bir yaptı. Hı hı. Nere? Öldü böldü, yerge sağmayın. Klasiyen büyük, ayağı başı hem yok, cahide. Lekin günden günge yemişin on varsa, yaş karası uzun ecele bugün sarı koşulu uğradı. Ahçaz kanka? Ahçaz 2 onu bir cahide 62 milyonu bir ama. 31 de? 2 onu, 31 milyonu cüp bir cahide 62 milyonu bir ama. Eğer momlas yakbası, یه نشور ورس. بریک میلیون سومی خرم ما. یه پیو. اکنون تیار تکمان واریانت لاره پکه بیار ترکیان سطو ات است. دوباره من که یه اند من اول داردی که اونایی. بویلاریم بلند مال لاره دکه ده. اونو سو برینچ خورن گه. آره.
Bunisi ikkinchi qoringa. İkinci qorin. Jonivorni qarang. Nechtasini ko'rsatamiz? Bunisi ham ikkinchi qoringa. Bu ham ikki. Uchalasi ham 6 oyda o'tgan bo'g'az. 6 oyda eng kechkilar ha bular ha. Eng kechkisi 6 oyda o'tgan bo'g'az uchalasi. Uchovga bir joyda 27 million 500 ming so'mdanga baraka. 27,5 milliondan ha? Simentallar 6 oylik bo'g'ozlar. Bular uji tutdan chiqqanmi akalar? Aka ikkinchi qorinlar? Ikkitasi ikkinchi qorin, bittasi birinchi qoringa. Mana shular sutdan chiqqanmi, chiqmaganmi? Sutdan chiqqan. Uji tutdan chiqibdi akalar, ikkinchi sutdan chiqdi. Ha, chiqarilgan. Endi tizim shu. Qornidagi bolasiga ham e'tibor qilish kerak. Mana akada. Inshaalloh. O'lab be. 800 kilonun üstüdeki mallar. Ha, katta mallar. Yani videoda kichkina ko'rinib qolmasin. Juda. Buning baland degan mallar shu. Ulug'bek aka, germanski ha bular ha? Mana. Mana. So'z isboti bular mana. Mana ko'rsating. Ko'rdik akajon. Qo'yil, mana bir yaltiroq sirg'a tilla sirg'iga o'xshab ketadi. O'shadagi. Xo'p. Ulug'bek aka, bular nechtalik variantlari sutini? Nima degan sizga? Ular sut yo'nalishidagilar. Sut yo'nalishini mollar. 35 tagacha sut beradigan mollar. Minimum 25 ta, maksimalni 35 litrgacha sut beradigan sigirlar. Germaniski toza simentallar. Germaniski simentallar, hurmatli do'stlar. Yuringchi poshsha. Yaxshi gapirsa yuryapti bu mollar, ey. Mol deb ursangiz yurmayapti bu mollar. Yaxshi gapga iloyinidan chiqar. Muomilaga qarabda. Molam muomilaga qarab ish qiladi. Ulug'bek aka, uchalasi bir joyda 27,5 dan ketdi. 27 million 500 ming so'mdan 1 2 3 bor baraka. 6 oylik tutamlariga. Toshkinggacha garantiya. Total soskasi bu, total oyog'i sog'lom, yebit sog'ligi joyida. Toshkinggacha dastlabkasini qilib beraman. Shu joyiga. Samarqand, Qashqadaryo, Jizzaxgacha ham dastlabkasini qilib beraman. Bir joyda. Bir joyga olgan. Yo'q, qo'y. Buni ham bir yechib ko'rsatib qo'ying. Bu ham xafa bo'lib qolmasin. Ko'vish qaytarib turibdi akalar. Surxondaryoga kelishamiz. Surxondaryoga kelishlar. Qilib berilaveradi. Muomilaga qarab yo'q. Akalar, ko'ringlar, bir xilga akalarimizga qorni kattasi yoqadi. Bu lekin unaqa emas. Ot qorin. Haligi sportivniyroq molda, birinchi qoringa o'xshab turadi. Lekin sut berishda qolmaydi. Yuringchi siz ham. Mashallohda tursin. Mana mol. Akalar katta. Bu ikkinchi qoringa, Ulug'bek aka. Ikkinchi qoringa 8 kilo sutida. Qiynalmasam bitta tishini ochmaymizmi? Ochaveramiz. Qiynalmasangiz ochamiz. Harakat qilamiz. Bismillah deb qarang. Ulug'bek akamiz anoyibas. Mana hurmatli do'stlar, tishlar. Qozoqda ekanlar. Ikkinchi qorin hurmatli akalar, yuringchi. Jonim. 27 ta. Aka kamida 25 tadan sutga beraverasizmi? Eng kamida. Eng kamida. Qoniga yemoq, ichmoq, sog'lig'i hamma garantiyasi bor akalar. Behijolat vrach topib kelasizmi, doktor topib kelasizmi? Ko'rib ha aka. Albatta, ko'rib tekshiring. Arzon pulga olmayapsiz, imkoniyat bor. Sotdim, qochdim yo'q. Mana shu firma Ulug'bek akamizlarniki. Behijolat akalar kelib ko'rib olaverasizlar. Mollar mol ko'p, hammasini narxi o'zi bilan. To'g'rimi Ulug'bek aka? Birinchi qorinni ham bir ertalab ko'rsatib qo'yadi akalar. Mana ko'rasizlar. Havas qilganlar, mashalloh deb qo'yinglar. Zotqali Zafar akam bo'p molda bu. Yo'q. Sog' bo'ling Zafar aka. 331 mi? Kök mersi var mı? Maşallah. Enem al. Ot nime bu nime? Birinci karın. Yaprınçı. Özünü ne çıkıldı maşallah? Üçünün bir joyu. Ya yani özünü yaprın. Ne eşittik? Öz birinci karındı hani. Yorlanınçı. Özü yama. He. 26 yarım dersin. Gerek. 7 bor uradi. 7 bor uradi. 7 bor uradi. Akada endi misol uchun 32 million, 35 millionga mol olmaysizlar. 2 joy ushlab turasizlar. O'zi ham misol uchun yetilib qoladi, xudo xolosa.
Yürü güzel. Yürüyün ki siz hem. Koy. Ekelem boylar 1.50 plus minus var bu mallar. Kette mallar. Trigo azem yukarı. Lobeki. En kiçikineler 600 kilo atrafı. Hogeller 1 tonla geçer. Kette ha yok ha. Bunlar diye yapın. Yeni karın. Bir. Bir. İki. İki. Üç. Bitti üç. Bitmene. Bir. Aha. Kolunu alıp getin. Aha. O benim misafirde yürüyen yakınlarım alın bunu. Aha. Kolunu alıp getin. 50 ligine karopkasını alın canavarlarda. Karopkasını alın. Birinci karın 8 ay. Yelim başlayan. Bu ne? Birinci karın gen bu? Birinci, ikinci karın gen. Birinci mi? İşte hemen ikinci karın gen. Aha. Bunisi yutta ko'rgan. Aha. Bunisi yelin boshlagan. Aha. Bunisi 8 oylik. 8 oy. 8 oy to'lgan. Bu ham bunga ham 8 oy to'lgan. Mana unga ham 8 oy to'lgan. Aha. Bu o'ta beldor ekan, jonivor. Mana u sen mana yelin qo'zg'adi. Yelin qo'zg'adi u-ja. Mana bunisi ham yelin boshladi. Aha. 8 oy. 8 oydan deylik. Juda katta mana ekan, aha. Bunu sen 8 aylık. 8 aylık oldu bana. Karan. 1. Aha. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 9. Bir joyga olaman degan odamga 30 million so'mdan baraka. 30 milliondan. 30 milliondan baraka. Eng kechki 8 aylık bo'lyaptimi shunda? 7 aylık. Bir dona 7 oy to'lib 8-inchi oyga o'tgani bor. Qolganlari 8 ta 8 oyga to'lgan. Yo'q, yo'q. Kelib shuni ko'rib tekshirib olaveradi. Eng oldi mana yelin boshlagan. Aha. Samigilarni sog'lom. Ko'sh qaytarib turishini qarang mollarni akalar. Xotirjam. Mana qarang mana. Voybarsini nima uchun to'lib. U boshdan ham bitta ko'rsating, bu boshdan ham. Ulug'bek aka, sutini gapiring. Ular sog'ilganini ayting. 30-35 ta sut o'ynatib beradigan mollar. Qarang. 30-35 litrda o'ynatib beriladi. Misol uchun mana mollarga 30 litr sut, misol hazil sut emas, mollar ham hazil emas, bu yerda mol ko'pligi uchun bilinmasligi mumkin. Tonna oshiq mollarda, Abrojon. Ha. Mashalloh. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Ulug'bek aka, razinstasini gapiring. Tanlab olishga 1-2 million qabaqa bo'ladi. 1-2 million. Misol uchun endi akalar kechkisini olaman desangiz, sizga o'tib beradi. Kechkisi sal arzonroq, yaqini. O'ziga qarab. O'ziga qarab. Holat. Gap yok. Enemanlar. Hurmat dostlar sizlarga. Simentalli kronniler. 1-2 milyon razni sakladı. Ekeler. Maşallah. Yürü güzel olur. Mene. Yatırla gelin olsa bana buna karın. Gittim. Ne oldu peki? Bana buna karın. Bununla kette skip çıkıyor. O çıkan sarı çıkıyor. Maraqlagan sarı çıxoradı canavarlar. Mənim şimalam həzil kiçikinə mal basa ekan bar. Bir tonna aşıqlı mal canavar. Ey qor qor qor. Mənim neçə aylık şəxsən şu mal? Yılın başladı mı canavar? Toralar tutamı gə? Yemaq içmaq verir o. Cavab verəs. Çü! Çü canavar. Yürü çıx hani. Anam Allah. Yemoq ichmoq sog'lig'iga hamma yo'g'iga garantiyasi bor. Garantiyasini beramiz. Yemoq ichmoq sog'lig'i joyida. Qo'y, qo'y, qo'y. Sifat bo'lar ekan. Mana akada kirib ketdi mollar ush. Hurmat do'stlar, mana bor. Mana. Bu ham kentavr ekan, jonivor. Mashalloh. Urmang, urmang, urmang. Ha, jonivorni qani. Qo'yib yuboring cho'q eldar aka. Kirib ketdi. Qo'yib yuboring. Mana mazaqsi. Ketdi mollar. Bu nima deyapti bu? Ko'sh qaytarib turibdi. Yürgen yolda hürmetli akalar. Tellep alın edigen bu sekele belki özge karab soğuda bulardı. 1 milyon 2 milyon razin sahası bulardı. Etip koyuluş gerek o. Hadi ta telefonda kegenden ki nehr özgeri degen gibi bulmaz akalar. Ulu bekerde. Karabalı kayıtta var. Karabalı sütte var. Ha. Maksimal ne nehrde arzor ağa yetişke hareketlilerdi. Bana mı bakarak? Ooo renkler ne madde yaptı bunu? Azza yaltırla gelen adamlar. Maşallah. Kirib ketavering. Kiravering, jonivor. Mana mollar. Oyoqlari, yedi ishtilari, hamma yo'g'i garantiyasi bilan. Kirib ketavering. Bu nima deyapti akalar? Ulug'bek aka? Mana
Maksimal naht ushlashga harakat qilyapsa. Misol uchun akalar naht ushlashni o'zi bo'lmaydi. Hammaniki ham tirikchilik. Birikda akalarimiz yozib qo'yapti-yu, lekin hammaniki ham tirikchilik. 1 so'm 2 so'm bari foyda qilmasa sotmaydi. Oson emas. Shuncha pul tikib, shuncha tavakkal qilib akalar, lekin maksimalni arzon qilib berishga harakatdasiz. Harakatdamiz, Abdurjon, Xudo xolosa. Doim duoda bo'lib turibsiz-sa, arzon qilib beraveramiz. Ulug'bek aka ham, misol uchun, og'zini polvon qilib aytishi mumkin, misol yetiltirib 38 million, 40 million ham deyishi mumkin, lekin naqd ushlashni o'zi bo'lmaydi. Maksimalni arzonroq bo'lsa, xalqam sigirli bo'ladi. Endi o'zlaringdan qolar gap yo'q. Paddeshga yaqib turasizlar. Laykchalaring kerak xolos sizlarga. Bitta bosib qo'ysalaring bo'ldi. Mana bu molni qarang, sizmi? Voyke. Mana shu molni hozir misol 30 million dedim. Mana 30 milliondan dedim. 8tasini bir joyga. Shuni olib, bir oy saqlasa, bir oyda chiroyli qilib tug'dirib, yoniga bolasini tushirib, otib sotadigan bo'lsa, 35 million bilan 40 million oldini 45 milliongacha sotadimi? 40 deng. Maksimalni 40 milliondan sotganda 10 milliondan qolsa 80 million pul qoladimi aka? Nimaga o'zing qilmaysan deysiz aka? Yo'q, men olib kelaman, sotaman. Men haftasiga 30-40 ta xudoga shukr mol olib kelib sotaman. Menga oz-oz qolsin, kam-kam xo'ra, hamisha xo'ra deydi. Tojikistonlik qadrdonlarimiz, aka-ukalarimiz, tanjonlar sog' bo'lsin. Gap yo'q, akalar. Endi naqd ushlashni o'zi bo'lmaydi. To'g'ri tushuninglar, u mollar lekin garantiyasi bor. Misol hozir hazil mol sotilib ketmayapti, naq yo'lidaligi uchun. Gap yo'q. Mana bu molam akalar bilganga juda qarang, jonivorni. Kirib ketavering siz ham poshsha. Boring. Poshsha desangiz, kiyib. O'sha yaxshi gapga ilonidan chiqadi, bekor ketmaganda. Qoyil, qoyil. Ulug'bek aka, mollar kelib ketib turibdi. Sigirlar, xudo xolosa, kelaveradi, ketaveradi. Lekin osh esdan chiqib qolmasa bo'ldi. Osh xudo xolosa esdan chiqmaydi. Yo'q, birinchi qorim bor. Akalar, mana bu birinchi qorim. Kenglar, ko'ringlar, xudo xolosa ma'qulona savdolashib, kelishib, chiroyli qilib olaverasizlar. Narxlarni xudo xolosa yo'lida qilib berilaveradi. Yo'lida qilib, marjinni qarang. Mana shu bolam hozir 6 oylik bo'g'oz bo'lsa, akalar, 3 oyda sigirda o'zi. Bitta novvos bola tug'ib berib qolsa bormi? 35 millionga o'ynab sotishadi. Berdi xudo. Bolasini 3-4 oy sutga to'ydirib olsangiz, sigir deyarim puli chiqib qoladi. Gap yo'q. Halolli bo'lsin. Halolli bo'lsin. Alloh barakasini bersin. Jonivorlar. Ulug'bek aka yonda turing bitta fonga. Bu yon boshiga o'ting. Bu yon boshiga. Sigirlar yoshligini qarang. Mashallah. Xolanglar, apparatda sog'inglar, xolanglar, qo'lda sog'inglar, muammosi yo'q. Muammosi yo'q-a? Gap yo'q. Kelasizlar, ko'rasizlar, savdo qilasizlar, ma'qul kelganini olaverasizlar-da. Gap yo'q. Hurmatli do'stlar, Rossiyskiyni o'ta full variantlari nima deyapti bular? Jonivorlar qarang. Abrorjon, labbay. 35 millionlik, 40 millionlik bo'larmi-kan bizim olxonada ham degan aka-ukalarimizga mana ozgina sabr qilasizlar bo'ladi. Yetilsa o'zimiz ham har bor. Gap yo'q. Rossiyskiy parola ishqibozlari va boshqa bo'ladi. Bu mollarda ham o'zi xaridori vobshe ko'payib ketdi. Masalan, Simental, Shved, boshqa zotlarda ham xaridori bor-u. Lekin bular o'zimizda hadoy mollarda. Ikkalasi ham 1.5 metrdan bo'ylar ekanlar. 1.5 metrdan plus. Gap yo'q. Bu birinchi qorin. Bunisi birinchi qorin, bunisi ikkinchi qorin. İkinci qorin. Hurmatli do'stlar, bu necha oylik? Ikkovi ham 7 oydan. 7 oylikdan ikkalasi ham, hurmatli do'stlar. Doktor ko'rib ikkovini ham 7 oylikdan bering deshti. Gap yo'q. Bitta yurgizasizmi jonivorlarni? Oho. Mashalloh, akalar. Ulug'bek akamiz aytmoqchi, to'g'ri gap gapirdi. Misol uchun ozgina kutsalari endi Rossiyskiyni ham bozorlarda ham ko'ryapsizlar, akalar. Yetuklari nima bo'lib turgan? Avvalo xudo esalomon tug'ilaversin. Esalomon yetkazib olsa. Gap yo'q. Bitta gapiringchi, juppiga 1.5 metrlik katta mollaringizni jonim aka. Ikkovga bir joyda 60 million emas. 59 emas. 58 ham emas. Aha. 55 million bersin. Dastlabki qilib beraman. Kam ham, dastlabkasi ham, oshi ham bor, a? Oshi ham bor. Ye gap yo'q, hurmatli do'stlar. Kelaverasizlar.
Bu yağı 800 kilo, 850 kilo yani. Katta narsalar. Shunaqa karandashdan deganlarga. Maşallah, maşallah. Bu ikki nariga bir akalar ko'ringlar. Xudo xolosa bozorga ertaga olib chiqib sotib turganda ham kallani ko'tarib turasizlar. To'g'rimi? Kimga o'tkazay ekan demaysizlar. Albatta. Ustiga tashab qo'ying, kirib ketaversin ulug' bek kamollar. Xaridor kirmonlar. Hech gap yo'q. Halol bo'lsin akalarim. Maşallah. To'g'ri, misol uchun hozir 27 yarim dan deyilyapti. Akalar, mol ko'p, 15 millionga ham, 12 millionga ham mol bor. Havasında özü bile. Gap yok. Kilo uğraştılar kadar. Maşallah. Hürmetli dostlar. Kültür ne sizası? Tilla üzük digene var mı? Sıkıvası. Hayır. Kim ne ilerge soğukları digene. Maşallah. Yine hürmetli dostlar. 8 öyle. Bugün arpanya çıkan soğukları. Ot mu sağlı? Ot mu sağlı? Oh. Neç pul olu belki? Gapirin. 5 kere 5, 25. 25 milyonga baraka. Gap yok. 4 kere 5 olsa bo'lmaydi mi? Yok, 5 kere 5, 25. Hiç gap yok. Bor baraka. Kelishursin baraka, mollarni zo'r ekan. Kelishursin. Akalar Farg'ona viloyati Bog'dodda, Mozortolda, Ulug'bek aka fermalarida xudo xolosa qo'ldan kelgancha mollar kelib turibdi. Albatta, xudo xolosa. Bugungi videomiz ham qo'ldan kelgancha chiqardik. Konkursiga, boshqasiga. Rozi bo'lasizlar. Rozi bo'lasizlar. Kelasizlar, ko'rasizlar, mehmon bo'lasizlar, molla ma'qul kelsa, bob baraka bo'lib ish bitaveradi. Qo'limizda xayri bor. Barakali yigitmiz, xudo xolosa hammamizga Alloh ishimizga baraka bersin. Kelaveringlar, molimiz tugamaydi, hech qachon xudo xolosa. Mol zo'r-zo'rlarni olib kirishga harakat qilamiz. Sizlar uchun faqat. Halol bo'lsin, gap yo'q.